Assalomu alaykum, sizlar bilan Zafar Times. 1 million dasturchi sertifikati bilan 7,5 million so'm miqdorda kredit olmoqchimisiz? Unda biz sizga yordam beramiz. 1 million dasturchi loyihasi doirasida sertifikat olganlarga kompyuter xarid qilish uchun iste'mol kredit foizlari uchun kompensatsiya beriladi. Uzbekcoders.uz platformasi kurslarini tamamlaganlar kreditga kompyuter olmoqchi bo'lganlarida kreditning foiz qismini Yoshlar ishlari agentligi tomonidan to'lab berish imkoniyati joriy etilgan. U qanday amalga oshiriladi? 1. Ariza beruvchi yagona interaktiv davlat xizmatlari portali ro'yxatidan yoki avtorizatsiyadan o'tadi va so'rov yuboradi. 2. Yoshlar ishlari agentligi ariza beruvchining murojaati yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali kelib tushgan paytdan boshlab 3 ish kuni davomida maxsus sertifikatni verifikatsiyadan o'tkazadi. Maxsus sertifikatning haqiqiyligi verifikatsiya orqali aniqlash imkoni bo'lmasa, maxsus sertifikatning haqiqiyligini tasdiqlashni so'rab vakolatli tashkilotga so'rov yuboradi. Bunda ko'rib chiqish muddati qo'shimcha 5 ish kuniga uzaytiriladi. Xizmatdan foydalanuvchilar ariza topshirish paytida 31 yoshga to'lmagan jismoniy shaxslar yoki 16 yoshga to'lmagan shaxs nomidan murojaat qilgan qonun vakili. Xizmat ko'rsatish muddati 3 ish kuni yoki zarurat bo'lganda 5 ish kunini tashkil etadi. Agar sizga ushbu xizmat bo'yicha yordam kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling. Telegram yoki telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Hammaga rahmat.